mumkin. Biz Oqqo'rg'on tumanidamiz. Bugungi ko'rsatuvimiz qahramoni mana shu tumandagi faol tadbirkor ayollardan biri Feruzaxon Madiyeva bo'ladilar. Bugun ular bilan yaqindan tanishamiz. Marhamat. Bugun ayollarning har sohada faolligini ko'ryapmiz. Mamlakatimizda yaratilgan sharoitlar, berilayotgan imkoniyatlar natijasida hatto chekka bir qishloqda yashayotgan ayollar ham mana shulardan unumli foydalanishmoqda va tadbirkorlikni yo'lga qo'yishmoqda. Feruza opa, sizda tadbirkorlikka bo'lgan qiziqish o'zi qachon boshlangan? Tadbirkorlik oilasida tug'ilganman o'zim. Otam o'zi shug'ullanadi tadbirkorlik bilan. Shu atmosferada o'sganmiz shunaqada. Shu kichkinaligimizdan shu do'konlarda dadam do'konlariga aylanib, shu savdo bilan shug'ullanardik, shu narsa qiziqardik. Shunga qiziqdimmi bilmadim. Tadbirkor ayol deganda ko'z oldingizda qanday ayollar gavdalanadi? Qanday ayollarni tasavvur qilasiz? Tadbirkor ayol deganda kuchli bir ayolni tasavvur qilaman. Chunki tadbirkorlik oson ish emas. Juda ham kuchli bo'lish kerak, sabrli bo'lish kerak. Shunaqa ayolni tasavvur qilaman o'zim. Bizi mahallada, bizi qishlog'imizda ko'p bunaqa ayollar, juda ham tirishqoq. Hozir prezidentimiz shunaqa bizga sharoitlar yaratib beryapti, tadbirkorlik qilishimizga. Shu kimda istak bo'lsa, yo'lini qidiradi. Kimda istak bo'lmasa, bahona sabab qidiradi. Feruza opa, mana tadbirkorlikka xo'p kirib keldingiz, tadbirkorlik faoliyatini boshladingiz. Tadbirkorlikda ilk ishingizni nimalardan boshlagansiz? Ilk o'zimni ishimni o'zim shaxsan o'zimga uy olganimdan keyin uyim biz bola farzandlarim bilan turaman uyda. Ham uy ishini qilishim kerak yolg'iz bo'lganim uchun, ham bolaga qarashim kerak, ham ishlashim kerak. O'shaning uchun uyimni oldida tadbirkorlikni uyimda boshladim. Uyda boshladim, oziq-ovqat do'konini ochdim mahalla uchun. Keyin bolam yosh bo'lgani uchun uy bog'chasi ochdim. Uyimda shu faoliyat yuritib kelamiz. Ishchilar olganman, bog'cha ochganman. Keyin qiziqdimki, shu do'konimga shirinliklar pishirgim keldi-da, qandolat sexi ochdim. Qandolat sexi ochdim. Qandolat sexiga ham shu singillarim, yonimdagi kelinlar, ham kelinlar yosh bolalari bilan keladi, bog'chaga olaman bolalarini. И ular ishlaydi, shirinliklar pishiradi biz bilan birga. И o'zimga o'xshagan oziq-ovqat do'konlariga tarqatamiz. Shu faoliyat yuritib kelamiz 2014 yildan beri mustaqil. Hammamizga ma'lumki, bundan 7-8 yil ilgari bolalarni bog'chaga qamrab olish darajasi juda ham past bo'lgan. Bugungi kunda mana sharoitlar yaratilgan natijasida chekka qishloqlarda ham xususiy bog'chalar tashkil etilyapti. Bugun ota-onalarning qiziqishi, munosabati qanday bo'lmoqda? Mana shu jarayonda uyda biz harakat qilyapmiz, shu sharoitlar yaratib beryapmiz bolalarga. Shu 25 ta bola bo'lsa bog'chamda o'zimni bolalarimdek qarayman o'sha bolalarga. Parklarga olib boraman, bog'larga olib boraman, teatrlarga olib borgim keladi. Hamma sharoitda shu uyda ota-onalar kimnidir sharoiti to'g'ri keladi, sharoiti to'g'ri kelmaydi. Lekin harakat qilamanki, shu kelgan bog'chadagi bolalarimga shu bog'chadan maza qilib ketsin. Shu ko'p narsalarni o'rgatib ketishini xohlayman shu bolalarga. Mutaxassislarim bor bog'chada, tarbiyachilarim bor, yordam beradi ular. Bolalarga yaxshi qarashadi. Keyin qiynalsam ham shu yaxshi nimalar qilganim uchun ham esimdan chiqib qoladi shu qiynalganlarim. Umuman esimdan chiqarib yuboraman. Farzand aziz, tarbiyasi undan aziz deyishadi. Ikkita o'g'lingiz, bir qizingiz bor, vaqtingiz tig'iz, tadbirkorsiz. Ularning tarbiyasiga vaqt ajrata olyapsizmi? Oilamga ham vaqt ajrataman. O'g'lim shaharda o'qiydi, hozir 16 yosh, pasport oldi yaqinda. Suhbatlashamiz birga. Nima? Hozir tadbirkorlik shu qanaqa pul topsam bo'ladi. Keyin unga o'rgataman. Pul topishni o'ylamash kerak hozir. Har bir ishni mehr bilan qilsang, pul o'zi kelganini bilmay qolasan deb ana qilaman-da o'zim. Tushuntirsam qiziqib ketadi. Senga masalan biron bir nimalar ochamiz birga. Qandolatga qiziqsang, qandolatlar ochib beraman. Nimaga qiziqsang, sharoit yaratib beraman. Faqat qiziqish bo'lish kerak. Tarbiyaga juda ham e'tibor beraman-da, ikki kishini tarbiyasini berishim kerak. Ham ota, ham ona.
ona bo'lib, mehribon bo'lib, ularga yaxshi yo'lni ko'rsataman. Ota bo'lib, qattiqroq turib, masalan, noto'g'ri ish qilgan bo'lsa, to'g'ri tushuntirib, mumkin emas, bunaqa qilish shu ham ikki xil nimada bo'lishim kerak edi. Kuchim yetyapti hozir. Qiynalaman, lekin energiyani o'zi kelib chiqadi deb bilmayman, negadir shu. Tarbiyasiga lekin birinchi yaxshi qaramasam bo'lmaydi. Va yana shunday gaplar borki, Feruza opa, farzandga ham onalik ham otalik qilish bu ayol kishidan bir jasorat talab qilar ekan. Jasoratli ayollargina mana shunday farzandlarini tarbiyalar ekan. Sizni ko'proq biznesda kim qo'llab-quvvatlaydi? Biznesda qo'llab-quvvatlashi har xil tomonlama qo'llab-quvvatlaydi. Nima desamki, ota-onam. Birinchidan ota-onam bilan maslahatlashaman. Otamdan maslahat olaman. Mana shunaqa ishlar qilmoqchiman desam, yo'q, qilmagin demaydi. Yo'l ko'rsatadi. Yaxshi, yaxshi o'ylabsan deb yo'l ko'rsatadi. Yordam beradi ham agar so'rasam, yordam, lekin harakat qilaman yordam so'ramaslikka. Ularni menga maslahatlari, ularni menga mana shuncha darajaga yetkazganlarini o'ziga shukr qilaman. Bu yog'ini o'zim davom ettirib yuraman. Yordamga nimasam ekan. O'zimda hech kim yordam berishini xohlamayman, lekin menga maslahatlari, meni qo'llab-quvvatlashlarini xohlayman. Shu ota-onam. Ota-ona bu farzand uchun ikki qanot. Ular bor bo'lsagina biz mana sizga o'xshab o'z ishimizni bemalol qilaveramiz va tadbirkorlikda o'sish bo'laveradi. Hozir otangiz haqida gapirdingiz, onangiz qanday ayol bo'lganlar? Uyda tarbiya qanday bo'lgan? Onam juda ham bilmasam ekan. Buni ona bo'lmasa kerak. Ayol kishi deganingizda o'zi onamni tasavvur qilaman-da. Ona muqaddas, onam bilan dugonadek gaplashaman. Dugonamdek maslahatlar. Nima bo'lsa shu onam bilan gaplashib, sirlashib. Ayol yolg'izman, baribir ham kim bilandir gaplashishim kerak, ichimda dardlashishim kerak. Sirlarimni bemalol ayta olaman, sirlarimni ayta olaman bemalol. Yordam beradi. Shu gaplari bilan, o'sha gaplaridan energiya olaman. Qo'llab-quvvatlaydi. Keyin ishimni shunchalik ko'paytirganmanki, umuman yolg'izligimni sezmayman. Ishim, agar bilmadim, bekorchi bo'lib qolganimda bir boshqacha tushkunlikka tushib qolgan bo'lardim. 5ta qizim, bir o'g'lim bor, ikkinchi ham o'g'il. To'g'ri, hammasi har xil. 6ta farzandim, 6 xil. Lekin Xudoga shukr, mehnatga o'rgatganmiz o'zimiz. Hammasi mehnatkash. Buni bu alohida. Bu endi alohida bo'lgani ko'p qiyinchilik ko'rdimi? Ukasi yonida bo'ldi, sinilari biz qo'llab turdik, lekin baribir aytaman, o'zini harakati bilan. O'zini harakati bilan tinmaydi. Uxlamasa uxlamaydi. Bir narsani boshlasa tugatmasa qo'ymaydi. Shunaqa. Endi o'zi eshitsa erkalanib ketsa kerak. O'zini oldida aytavermayman. Donishmandlarning aytishicha, hayotda ikki insonning himmati ko'p bo'lar ekan, lekin bu ko'zga ko'rinmas ekan. Birinchisi bu otaning farzandga qilgan xarajati, ikkinchisi onaning sizga qilgan xizmati. Qanday oilada katta bo'lgansiz? Bolaligingiz qanday o'tgan? Ajoyib o'tgan. Shu tug'ilganimdan, esimdan taniganimdan dadam fermer bo'lgan, ham tadbirkor, dadam ham ko'p tarmoqli tadbirkor bo'lganda, ham fermer bo'lgan, ham chorva, ham do'kon bilan shug'ullangan, hammasiga ulgurardi. Bizni tug'ilganimizda ham masalan, dalalarga borardik. 5ta qiz, o'sha 15 gektar yerni eplardik. Yo'q demasdan, ishchilar olmasdan, makkaga bormi, hamma narsa ekardik. Hamma narsani bilmadim, shu borardik, hammasi ketma-ketligi bilan, masalan, fasl bilan yig'ib, masalan, paxta ham ekkanmiz. Yer yong'oq, makkayi, supurgi, hamma narsani o'sha dalada qotib bo'lganmiz-da, endi yoshligimdan o'sha o'tgan. Shu qiziqaman hozirda, shu fermerliklarga ham qiziqaman. Agar bersa yer, eplab ham ketaveraman, lekin hozir yetarli ishim. Katta opam tadbirkor, o'zimga o'xshab tadbirkor. Magazinlari bor, tadbirkorlik bilan shug'ullanadi, farzandi bor, nevaralari bor o'zi. Ikkinchi opacham o'qituvchi. Uchinchisi menman, singlim bor. Singlim ham uyda uy bekasi. Yana bitta singlim men bilan birga yordamlashadi, qandolatda ishlaydi. Tortlar pishiramiz, pirojnilar pishiramiz. Hozir biz 2 yildan beri internet maktab bilan, 78-chi maktab bilan shartnoma bilan ishlaymiz. Bulochka, non mahsulotlari yetkazib beramiz. Yaqinda ikkinchi qandolat
цехымызды ашамыз. Худо халаса бир хафтада. Ха, яна икинчиси каттаро, ишчи көпрок. 15 та ишчи мөлчөрлөнгөн цех ашамыз. 14000 долларга Туркиянын печилеринен алып келгенмин. Худо халаса ишке түшүп калады. Шунчасыга күч, давлатыбызды шунчалык бизге шароитлар жаратып бергенден болсо керек. Ферзепа өз инсан hayotini китап варакларга кыяслашады. Сизге имкан берилгенде кайсы сахифасыны яңгылаган болардыңыз? Білмедім. Еш қайсысын өзгертмеген болардым. Яғни шу башыдан кетіп, башыдан шу yo'nalishda ketaverardim. Bitta shu o'xshamagan tarafi shu bolalarimni otasi yo'qligi. Hayotda endi buni bilib bo'lmaydi, ertaga nima bo'lishini. Tek o'zgartirmagan bo'lardim. Turmush o'rtog'imdan vaqtli ayrilganman deb. Mana shu ayrilgandan so'ng boshingizga juda ko'p qiyinchiliklar, mashaqqatlar tushgan. Uyingizdan ayrilgan ekansiz. To'g'ri. Qanday mana shu vaziyatdan yo'ldan chiqib keta oldingiz? 2010-yil hech kimga bir og'irligim hisobim kelmasdi, ota-onamga ham. Shu Rossiya davlatiga borib ishlab kelsam tezroq pul topib O'zbekistonda ham ishlasam bo'lardi. Lekin ozgina bir turtki bo'lish kerak, ozgina pulim, uyim, uy vatanim bo'lish kerak edi. O'sha uyni olaman deb Sankt-Peterburg shahriga, Leningrad shahriga borib, 5 yil etdi ham xuddi tadbirkorlik qilib, restoran biznesida ishladim. Etdi ham juda ham yaxshi qarshi olib, ruschani bilganim uchun balkim yaxshi ishlanib taklif qildi. Ishladik. 5 yil qattiqchilikka olib ishladim. Hattoki farzandlarimni ham olib ketdim 1 yilga. Oyonimda bo'ldi, ular ham, onam ham bordi. Ukam hammaligini olib bordi. Yaxshi ishlab keldim, lekin baribir qumsadim. Shu o'zimning qirg'onim, o'zimning qishlog'im. И shu yerdan namunali uylardan, kreditli uylardan oldim. Kuchim yetadi, yana rejalashtirganman tekstil ochish. Shu tikuvchilik bilan shug'ul, o'zim tikuvchilikka qiziqaman. Shu sex och. Hozir qurilishlar ketyapti. O'sha qurilishlarim bitsa, ikkinchi etajiga shu tekstil qilmoqchiman. Rejalaringiz ko'p ekanda, hali yana sport maydoni ham bor. Uyni olganimda yonimizda 16 sotik joy qarovsiz qolib ketgandi. Keyin qiziqdim shunga. 2 yil yashadim, 2 yil tadbirkorlik bilan shug'ullandim, do'konlarim ochganda, har ochganimda do'konni endi bizda o'zbekcha suv sepamiz, sipirsidir, ko'chalarni yig'ishtiraman. E shu 16 sotik joyga mehrim osh boshlandi, nimagadir xohladim shu yerni olishgan. Keyin hokimiyatga bordim. Hokimiyatda o'z qanaqa olishni ham bilmadim deb, hokimning qabuliga bordim. Hokimning qabuliga to'g'ri tushuntirdim, mana shunaqa joy bor, uyim bor dedi. Uzoqroq joydan olsam ham bo'lardi, lekin bolalarim bilan qatnashga qiynalaman, ishlashga qiynalaman deb o'sha 16 sotik joy so'raganimda, nima muammo? Olvor shuni Obod mahalla dasturi bo'yicha beraman shu yer deb qoldi. Juda ham xursand bo'ldim, hujjatlashtirishda ikkita o'sha ishxonasidan odamlarni biriktirdim. Ishxonasidagi odamlar yordam berdi, shuni dokumentlashtirib, hujjatlashtirib, bolalar sport maydonini qurib bitirdik. Endi hozir yoniga shu anaqa bo'ladi, savdo markazi tepasi shu tekstil. Ferzepa Oqqo'rg'on tumanidagi ayollar o'zi ko'proq nimaga qiziqadi? Ular ko'proq nimalar bilan band? Hozir 12 ta ishchimiz bor. Hammasi mana shu mahalladagilar. Mahalladagilar hammasini bolasi, yosh bolalarisi bor, yosh bolalarini bog'chaga olaman, o'zi ish bilan ta'minlangan. Ferzepa ayol kishi shunday yaratilganki, boshiga qiyinchilik tushsa ham, baribir ham oilasini o'ylaydi. Farzandlari uchun tinmay mehnat qiladi, ularning kelajagini o'ylaydi. O'zi ayol kishi kim? Ayol kishi deganda ko'z oldingizda kimlar gavdalanadi? Ayol kishi, ayol kishini ayol muqaddas de, ona deb tasavvur qilaman. Ayolni, opa singillar, bir mehribon opa singillarni ko'zimga ostiga keladi ayol deganda. Ayol deganda shu ishchilarim, yonimdagi ayollar, ishchilarim degim kelmaydi, hammasi bir opa singillarim, singillarim deb anaqa qilaman. O'sha kuchli bir ayolni tasavvur qilaman. Haqiqatan Ferzepa, boshingizga juda ko'p qiyinchiliklar tushgan ekan, juda ham ko'p qiynalgan ekansiz. Mana shu damda ko'proq kimga suyanasiz? Shu ota-onam, ota-onamdan boshqa insonim yo'q, yaqin o'zimga. Shu faqat ota-onam. Bolalarni yaxshi ko'rganim uchunmi bilmayman, shu bolalarim katta bo'lganida hech narsadan qiynalishini xohlamayman. Hamma narsasi bo'lishini xohlayman.
Şu otasizligini sezishni xohlamayman. Otasiz o'sganmiz. Biz deb bir nimalarni sezib bir kam bo'lib qoldik. Kimlardandir o'rtoqlarimdan deyishni xohlamayman. Shu ular uchun shu ish energiya kelsa kerak ishlashga. Ular uchun ishlayman. Mana shunday yaralgan ayol. Ayol shunday yaralgan bo'lsa kerak. Ayolning baxti nimada? Ayolning baxti shu farzandlarini shu yaxshi kulib yaxshi baxtli bo'lganidan bo'lsa kerak. Menga shu shunaqa tasavvur qilaman. 5-10 yildan keyin Feruza Madievani biz qanday tasavvur qilsak bo'ladi? Yanayam baxtli bo'lsa, yanayam baxtli ko'rarsiz. Yanada rivojlangan. Yanada rivojlangan, yanada tadbirkorligi kengaygan bir ayol. Jamiyatga o'z hissasini qo'shayotgan bir ayolni tasavvur qilsangiz kerak agar. Bugungi ko'rsatuvimiz qahramoni hayotning qiyinchiliklariga qaramasdan tadbirkorlik qilib, farzandlari kelajagi va orzu istaklari uchun tinmay mehnat qilib kelyaptilar. Bizning o'zbek ayollarimiz mana shunday edi axir. Yana ayol bog'i ko'rsatuvida ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.